Tuzum yeb tupurganni, pul topib quturganni, ortimdan gapirganni hammasini taniyman. It hurar, o'tar karvon, goh qolar dilda armon. Kim yaxshi-yu kim yomon, hammasini taniyman. Gar uzilsa yerdan tovoning, kibrlanib ketsa zaboning, alhamduni unutgan oning, qabristonga bir bor borib ko'r. Bu 5 kunlik hayotda ikki ko'zim hayratda, uyalmasdan uyatda qolganlarni ko'rdim men. Yengilib ba'zan yovsiz, qolib birov qarovsiz, hatto cho'g'siz, olovsiz yonganlarni ko'rdim men.